salom sevgi bu hikoyamning davomi qadrdonlarim shu hikoyaga talab tushdi onasiga yuzlangan benafsha ayajon siz bilmaysiz men shodmonga ko'nglim bor alihandamas ona bo'lsa shu vaqtgacha qayerda eding nega aytmading xo'p dadangga aytaman qizim nahotki seni sevsa loqal biror marta sovchi qo'ymasa bilmadim aya dedi binafsha onasi xonaga kirib ketdi dadasi deb asta gap boshladi xullas hozir qizingizni ko'ngli boshqada ekan narigi mahalladagi shodmon degan yigitda o'shanda ekan ko'ngli dada o'ylanib qoldi nima qilsa ekan alihandi yaxshi yigitligini biladi shodmon ham yomon emas o'ylanib shu qarorga keldi xotiniga aytdi qizingga ayt shodmon sovchisini yuborsin binafsha shodmonga qarorini aytdi lekin ularni oilasini to'yga tayyorgarlik yo'q edi binafsha sovchi yuboraman seni hech kimga bermayman lekin ozgina kut o'zimning binafsham lekin binafshaning yuzida norozilik aks etdi negaki dadasi ko'nmaydi Shotmon aka xafa bo'lmaysiz meni tabriklang to'yga keling deb yig'lab chopib uyga ketadi 3 kundan keyin to'y boshlandi endi Shotmonning ahvolini qarang o'zining binafshasini boshqa yigitga topshirganiga dunyo ko'ziga tor ko'rinadi ko'chaga chiqib jar solgisi keldi lekin iloji yo'q to'y boshlandi yoshlar baxtli bo'lsin